Assalamualaikum assalamualaikum online reklam agentliginin YouTube'daki kanalı azaları. Kanalımızda Samarkandlikler var mı? Kommentariyelerde Samarkand viloyatidan boş iş orinlarini çıkarın degenler üçün Samarkanddan boş iş orinlarini tayyorladık. Kanalımızga podpisatsiya ve like düğmelerini basıp bu videolarımızı Samarkandlik yakınlaringizga ham tarqatib yuboringlar. Kanı boshladik. Samarkand viloyati bo'yicha boş iş orinlari bilan tanishamiz. Samarkand viloyati Samarkand shahrida ish bor. Poyabzal ishlab chiqarish zavodiga tikuv mashinalari ustasi ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Ish vaqti soat 8:00 dan 18:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 898 210 2809. Manzil Samarkand viloyati Samarkand shahri. Samarkand viloyati Toyloq tumanida ish bor. Uy sharoitida pishiriq tayyorlash sexiga xotin-qizlarni doimiy ishga taklif qilamiz. Uzoqdan kelganlar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon 99 899 594 4124. Manzil Samarkand viloyati Toyloq tumani. Samarkand shahrida ish bor. Aqva sexiga ishga taklif qilamiz. Termo, akvaplas, alyumin, kalyanni eshik va romlar yasaydigan ustalarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 2 million so'mdan 4 million 500 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 890 503 5905. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Konditer sexidan ish so'raganlarga ish bor. Konditer sexiga malakali masterlarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 100 ming so'mdan 150 ming so'mgacha beriladi. Murojaat uchun telefon 99 897 924 40 40. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Samarkandlik ustalarga ish bor. Vulkanizatsiyaga tushunadigan ustalarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda bo'ladi. Ish jihozlarimiz yangi, sinov muddati orqali ishga qabul qilamiz. Uzoqdan kelganlar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 99 890 504 5566. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Samarkand shahridagi kafeda ish bor. Kafega ishchi xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi suhbat asosida kelishib olamiz. Murojaat uchun telefon 99 891 542 3854. Manzil Samarkand shahri. Zarkand shirinliklar kompaniyasining Samarkand filialiga Targ'oli pristavitel, ya'ni savdo vakillarini ishga taklif qilamiz. Sizdan shularni kuzatamiz. Oylik rejalarni bajarish, xaridorlarga yangi mahsulotlarning taqdimotini o'tkazish, mijozlar bazasini saqlash va kengaytirish uchun javobgarlik, har bir tovar guruhini maksimal darajada sotilishini ta'minlash, o'z jamoamizda kimlarni ko'rishni xohlaymiz? Kirishimli va mas'uliyatli insonlarni, 18 yoshdan 30 yoshgacha orasida bo'lgan insonlarni, o'zbek va rus tilida so'zlasha olish qobiliyatiga ega bo'lganlarni, shuningdek, ushbu sohada tajribasi 6 oylik bo'lishi lozim. Sizga taklif qilamiz. Tajribali va malakali xodimlardan darslar, ish vaqti soat 9:00 dan 18:00 gacha rasmiy ish bilan ta'minlanadi. Oylik maoshi 1 million so'mdan 3 million 500 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 890 121 77 99.
Samarkand shahrida yigitlar uchun ish bor. Avtomoykaga malakali yigitlarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 100 ming so'mdan 150 ming so'mgacha bo'ladi. Ishiga mas'uliyatli, mijozlar bilan xushmuomalali bo'lishi shart. Bizda barcha sharoitlarimiz mavjud. Murojaat uchun telefon 99 897 405 44 48. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Mebelga tushunadiganlarga ish bor. Mebel ustalarini ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 3 million so'mdan 6 million so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 899 508 77 71. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Iltimos, faqat samarkandliklar qo'ng'iroq qilsin. Samarkand shahriga ishga taklif qilamiz. Pena blok ishlab chiqarish sexiga yigitlarni ishga taklif qilamiz. İş doimiy bo'lib, oylik maoshi 2 million 100 ming so'mdan 3 million so'mgacha bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99 833 413 29 29. Iltimos, faqat samarkandliklar qo'ng'iroq qilsin. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Do'konga yordamchi sotuvchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'mdan 1 million 600 ming so'mgacha. Tushlik va kechki ovqat bizning hisobimizdan beriladi. Ish vaqti soat 9:00 dan 22:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 897 911 85 77. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Oziq-ovqat do'konida ish bor. Oziq-ovqat do'koniga yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'mdan 2 million so'mgacha bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99 891 548 88 22. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Oshpaz va xona tozalovchilar uchun ish bor. 25 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan malakali oshpaz va xona tozalovchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 200 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99 891 528 22 24. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Samarkandda ish bor. Zar mebel fabrikasiga 18 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan yigitlarni skladga bo'lim boshlig'i lavozimiga ishga taklif qilamiz. Talablar: xushmuomalali, mas'uliyatli, kuchli xotiraga ega bo'lishi lozim. Sklad sohasida, ya'ni omborxonani tushunadigan boshqaruvchi xodim kerak bo'ladi. Manzil skladga yaqinroq bo'lishi kerak. Bizning kompaniyamiz qulay sharoit, ajoyib jamoa va yuqori oylik maoshli ishga ega. Ish vaqti soat 8:00 dan 19:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 891 555 0086. Manzil Samarkand shahri, Qovola mahallasi, 23 fevral, Merv ko'chasi, Mo'ljal Omad supermarketi yonida joylashgan. Samarkand shahrida ish bor. Kafega xona tozalovchi va idish tovoq yuvchilarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 45 ming so'mdan 80 ming so'mgacha beriladi. Ish vaqti soat 10:00 dan 23:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 890 224 1551. Iltimos, faqat samarkandliklar qo'ng'iroq qilsin. Manzil Samarkand viloyati, Samarkand shahri. Samarkand shahri.
Hurmatli kanalımız a'zolari, bugunga tayyorlagan Samarqand viloyati bo'yicha bo'sh ish o'rinlarimiz shulardan iborat edi. Kommentariyalarda yozib qoldiring, qaysi viloyatdan bo'sh ish o'rinlarini chiqarishimizni xohlagan bo'lar edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog'-salomat bo'ling va albatta kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosib, bu chiqayotgan videolarimizni yaqinlaringizga ham tarqatib yuboringlar.